Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aziz davradoshlar, mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun fayzli elida bir ajoyib xonadonda mana elda bir yaxshi oqsoqoli Damkin buvamiz, Rahmonqul buva Abdiyevlar xonadonida, Farmonjon akamizning xonadonida bir chiroyli to'y. Mana shu to'y bilan shu xonadon ahlini, Abdiyevlar sulolasini, mana shu fayzli elini hammasini tabriklaymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Mana bugun sunnat to'yi bo'layotgan yigitcha ham katta yigitlar bo'lib, mana shu buvasida bir elda oqsoqoli bo'lsin, otalarida bir harbiy komandir insonlar bo'lsin. Doim shu yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylarga kelaveraylik. Endi nechta to'ylarga doim birga bo'lganmiz, shu faziga to'yga kelsak, mana elda Damkimi birgamiz. Mana shu to'y bilan shu buvamizni tabriklaymiz yana bir marta. Doim shu xonadonlarda yaxshi kun bo'lsin, to'ylarga kelib xizmat qilaveraylik. Hammalaringizga yoqimli ishtaha tilaymiz. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. To'y muborak, to'ylarimiz muborak, muborak to'y muborak, to'ylarimiz muborak. Gulshad yavru kunlar, yaxshi to'ylar muborak. Gulshad yavru kunlar, yaxshi kunlar muborak. Kursan to'y bersa, mehmonlar qutlab kelsa, hamma kursan to'y bersa, mehmonlar qutlab kelsa, boshi yetar asmola, har kim shu to'yga yetsa.